Nimani kuchliman, bacha? Dada, uylantirasizmi, yo'qmi? Normal qiz topsang, uylantiramanda. Uylantirmasangiz, man nimam kesaman, o'g'lingizdan ayrilasiz keyin. Ebe, nimani kesasan? Chakalak tomirimni kesam. Bacham, sen o'zingni bosib ol. Och qolgan kuchukka o'xshab unaqa yopishma. Tushundingmi? Qaytib ko'rmagin. Uylanish o'zini ham vaqti bor. O'zi hamsoyangina aravachani olib kelib, kirpich toshimiz. Hamsoya! Ha? E, kelin, yaxshimisiz, tinchmisiz? Qo'rman, kelin. U, nimalar shishibdimi? Tushunmadim. Nima tushibdi? Nima boku, nima boku? Nimaga olaman do'st? Hozir chopaman. Nimalar yuriysan? Nimami? Tilingga. Nima shan ekan? Ana, uxlaganda shishadi-ku. Ko'z, ko'z. Ha, ko'z desang bo'lmaymi? Tuzga aytsang bo'ladi-ku shuni. Nimaga kelanting? G'altaga kelantik, kirpich tosh o'tirgandik. Qanchada ketirasan? Bir soatda.